Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlaymaz. Leksiyada Sıdıkacı Rozi, Washington'dan sözleymez. Bugünkü ıslah işkemen 25. yıl, 3. ayının 2. günü, Haftiga, Yekşembe vatandaşı. Bugünkü vaziyetimiz, hazırkı nöbetki vaziyetimiz, ben ötken silahı sözlügen, arlaqsı sözlüge vaxtımda Amerika Qoşmuş Ştatları Prezident Donald Trump yani bir qatım 10%lik çünkü tamojni bece koydu deginimde İnsanlarda var 2. ayının 1. günden başlap icra kılınıdı dep koyulgan 10%lik tamojni bece Qaraganda allaqaçan icra qilish topshirilgan ekan vatandaş. Endilikde qarasam men bugun keldim şu leksiyani sizlarga. Yana 2. ayının 27. günü Jungodan import qilingan tovar mallarga yana 10% tamojni beje qo'ygan gap vatandaş. Tushundingizmi? Avvalgi 10%. Endi bu 2. ayının 27. günü qo'yilgan 10%. Cemi 20%. Aslida Jungoning tovar mallariga qo'yilib kelayotgan 25%. Tamojni beji qo'shib hisoblaganda navbatda Jungo Kompartiyasining Amerika bozoriga kiradigan tovar mallariga 45%dan tamojni qo'yildi deganlik bo'lamda vatandaş. Albatta shunday bo'ldi. Mana bu vaziyetning cho'ngi. Vaziyet undaq şekilde, vaziyet bundaq şekilde sözlep geldik. Endi bu qatimqi bu vaziyet qarar şekillik vaziyet. Hüküm şekillik vaziyet. Yaki yolga chiqqan siyaset. Yaki Jungo Asiya meselesinde yolga chiqqan siyaset deymiz. Vatandaşa. Bugün müştahorlilik siyasözlerimiz sizlarga. Ondan keyin andimiz 3 gün, 4 günden beri sizlarga maxsus Jungo-Rossiya münasibeti, ondan keyin Amerika-Rossiya münasibeti to'g'risi to'xtalib keldik vatandaş. Arliqda bizden başqa yani başqa jurnallarmi e'lon qilgan maqolalarga asosan bizden başqa deganda men New York Vaqt gazetining bir parcha maqolasini olib sizlarga yetkazdim. Amerika Qo'shma Shtatlari navbatda Jungo bilan bo'lgan tarixiy diplomatik munosabatlarning 80 yillik tarixni varaqladi, üstün qilibdi deb yozdi. New York Vaqt gazeti deb men sizlarga shunday so'zladim vatandaş. Endi shu munosabatdan aytganda hozir Jungo Amerika munosabati boshlaydik-ku. Jungo Amerika munosabati, Jungo Rossiya munosabati. Bu üç devletning munosabati. Bunun asoslig'i bundan 80 yil burun Jungo degan bu qatorda yo'q. Komindang Chankayshak hukumati boshqarib turgan Jungo deganmi bu qatorda yo'q. Xalqaro yig'inlar qatnashamaydi. Xalqaro suhbatlarda, xalqaro yig'inlarda Amerika, Rossiya, Angliya qatorliq davlatlarning qatorida o'ltiranmaydi. Herkes mutlaqo mumkin emas. Biroq shu vaqt ismi bor, Jungo degan ismi bor, jismi yo'q, ismi bor. Jungo degan ism iste'mol qilinish shaklida yoki suiy iste'mol qilinish shaklida. Masalan, Yalta kelishuvining Iroq Sharq munosabatiga munosabatlik bo'lib kelganda Jungo. Masalan, Yaponiya urush maydoniga munosabatlik bo'lib kelganda Jungo. Mushundaq chaqlarla eg'izga elindiki davlatlar qatorida o'ltiranmaydi vatandaş. Shundaqdimi, ya'ni shuni deb turayli. Bundan 80 yil burun Amerika Qo'shma Shtatlari sobiq Sovetlar ittifoqi yoki qo'shib elingan tilga elib turadigan Jungo 3 davlat o'rtasidagi diplomatik munosabatlar bugun ham ya'ni shunda o'xshashlar shu tariqada shu diplomatik munosabatlar doirasiga ketyapti. O'xshamaydigan farq shuki, bu 80 yil burungi ish edi. Bu endi 80 yildan keyin üstün qilib o'tilgan tarix. Bo'libmi hozir navbatda Amerika Qo'shma Shtatlarida qudratli bir prezident Donald Trump
prezident rəhbərlik qılayotgan muşu kunda bu münasibətlər başqaça bo'lib o'tadi. Şuna biz arlıqda muşunga münasibətlər məsələn biz özümüzni misalga alsak Uyg'ur degan millatni dal muşu 3 davlat münasibati doirasidagi masala edi. Bunda 80 yil burun. Bugün ham shundoq. Çünki hozir Uyg'ur masalasi bo'yicha kishilik huquq davri oxirlashdi. 2023-yil 11-ayning 3-kuni Chexiya poytaxti Slovakiya Chexiyada ochilgan dunyo olimlar qatnashgan yig'inda dedi, Uyg'urning masalasi bugun kishilik huquqdan olqib chiqib, mustamlika masalasiga aylandi deb aytdi. Undan burun 2021-yil 1-ayning 15-kuni Davlat Majlisi, 1-ayning 19-kuni Prezident Donald Trump hukumatining sobiq davlat ishlar kotibi Mike Pompeo hozir Xitoyning Xinjiangda, ya'ni mustamlika Uyg'uristonda yo'l qo'yayotgan siyosiy qirg'inchilik. Demak, shu kundan boshlab hozirgacha, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati Uyg'urlar masalasiga irqiy qirg'inchilik bo'yicha muomala qilib keldi vatandosh. Onun ispatı 2-ayning 27-kuni Tayland hukumati 40 nafar Uyg'urni aeroplanga o'ltirg'izib, o'zining atamakani Qashqarga elib berib aeroportdan tushirgandek, shu vaqtida yoki shu kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat ishlar kotibi prezident Donald Trumpning yuqori darajalik amaldori Marco Rubio bayonot e'lon qildi. Sizlarga yetkazdik vatandoshlar. Demak, bu masala Uyg'ur masalasi hal bo'ladigan doirada emas, hozir hal bo'ladigan doirdan yoki kishilik huquq doirasidan olqib chiqib, endilikda bu qirg'inchilik, so'yqirim mushu masalaga berib yetib kelganda Uyg'ur mustamlika deydigan mushu masalaga yetib kelganda siz bilan biz hozir bu 3 cho'ng davlat o'ttirisidagi munosabatlarga intayin yaqinda diqqat qilamiz vatandosh. Chunki bu yerda dedik boshda aytgandek Uyg'ur masalasi bor. Nemishqa Uyg'ur masalasi Rossiyaning ishi bo'lib qoladi. Rossiya nemishqa aralashadi. Rossiya bu davlatni Uyg'uristonni boshqarmas. U gap yo'q vatandosh. Butun O'rta Osiyo Rossiyaning ta'sir doirasida ekan, avval birinchi bo'lib Uyg'uriston Rossiyaning ta'sir doirasida bo'lib keldi vatandosh. Rossiya Uyg'urning ko'targan inqilobini, Rossiya Uyg'urning qurgan davlatini Yoqubboydan tortib Sobit Domillamgacha, Sobit Domillamdan tortib Ahmadjon Qosimiy rahmatligicha hammasi Rossiya kontrol qildi. Josuslar orqali. Men so'zlab keldim-ku aytganda vatandosh. Rossiya kontrol qildi. Chari yo'q, kuchimiz yetmaydi, mumkin emas. Ya kelib Amerika bizga yordam qil deydigan bir odam bo'lmasa, ya shu vaqtlarda kelib Amerika Uyg'urni tanishtiradigan biz inqilob qilyapmiz Amerika. Bizim bir millat deydigan bir yo'l bo'lmasa, yoki bir odam bo'lmasa, kimdan talab qilish yordamni? Kim sizga yordam beradigan birisi bo'lamdi, bo'lmaydi. Endi biz Amerikani topdik, mana 30 yilga yaqinlashdi. Amerikani izlab topdik, oxiri tanidi, Uyg'urni tanidi. Uyg'urni sendan mendan burun taniydilar. Amerika qila Uyg'urni bilmaydi ekan deb eqib yurgan gap o bir yomur xarakterli gap vatandosh. O bir yomur xarakterli gap. Shunday deb tushunib olsanglar, Amerikalar Uyg'urni bilmaydi ekan deb buni hikoya qilib olmanglar. O bir yomur xarakterli gap. Sizlar bu vatanni Amerikaga kagichi bo'lgan arliqda emasdan 1997-yil 11-ayning 25-kuni Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisi Uyg'ur qonun loyiha ma'qullab Uyg'ur degan millatga radio echib berishga qaror qildi vatandosh. Shuningdek, shu qaror qilgan kundan boshlab hisoblagan buningda 26 yil burun Amerika Qo'shma Shtatlarining boshqarishidagi Yevropa Azad radio stansiyasida Uyg'urning ovozi bor edi vatandosh.
şu vaxtında Uyghur tilida anlatış gruppasi, Uyghur tilida radyo çaqnab, bulbuldek sayrab, sözlep durduğu vaqtlar idi vatandaş. Amerika Uygur'unu bilmişsen radyo içpirmen deb oturan diye. Keyinki gepler bu yumur karakterli gepler bu. Şundan düşünüyorlar vatandaş. Endi hazır meyegi keldik biz şuna Rusya bilen Amerika münasebeti qanday taraqqiy qiladi. Növbetde. Yani Prezident Donald Trump Oqsaroyga kirgandan keyin Amerika bilan Rossiyaning münasebeti qanday taraqqiy qiladi. Rossiya bilan Jungo qaysi o'rinda turdi. Amerika Jungo münasebeti qanday taraqqiy qiladi. Mushu taraqqiyotlar va mushu munosabatlar doirasida Uyg'ur degan ism bor do'stim. Uyg'ur degan millat bor do'stim. Uyg'ur degan millatning Uyg'uriston degan bu vatanning taqdiri bor do'stim. Bo'libmi bugun Prezident Donald Trump davrida ahvol shunday. Masalan, Saudiya Arabistonda ochilgan 2 ayning 18-kuni ochilgan Amerika Rossiya suhbati. Bu suhbatda 4 noktada birlikte keldi Amerika Qo'shma Shtatlari. Bunun ikincisinde mındaq gap bor qarang. İkinci nokta, üçüncüsü, şunu izah etsem ama to'g'ri. Qechib ketib, keyin yetishmay qoldim, kechiring. İkincisi mındaq. Bundan keyin 2 ayning 18-kuni Saudiya Arabistonda Amerika Rossiya o'rtasida o'rtaq tunish hosil qilingan o'rtaq tunishning ikincisi. Bundan keyin o'rtaq geopolitikalik manfaat masalasida hamkorlashib. Tushundingizmi? Hamkorlashib Rossiya va Ukraina to'qinishini masalalarini hal qilishga yo'l tuzlaymiz. Amerika, Rossiya qo'sh taraflik munosabatlarga ta'sir ko'rsatadigan omillarni hal qilamiz. Diqqat! Amerika, Rossiya qo'sh taraflik munosabatlariga ta'sir ko'rsatadigan omillarni hal qilamiz. 18-19 kuni bu xabar 2 ayning 19-kuni Li Muyang xabar noktaları televiziyasi e'lon qilingan edi vatandaş. Mana shuni ko'z tutsangiz, masalan, Amerika, Rossiya qo'sh taraflik munosabatiga ta'sir ko'rsatadigan omillarni hal qilamiz. 80 yil burun Uyg'uriston Amerika bilan Rossiya o'rtasidagi masala edi. Qo'shimcha Jungo o'rtasidagi masala edi. 80 yildan keyingi bugungi kunda ham shunday yetib keldi. Masalan, 2021-yili 6-ayning 16-kuni Jenevada o'tkazilgan sobiq prezident Joe Biden bilan shu vaqtdagi prezident Rossiya prezidenti Vladimir Putin o'rtasidagi suhbatda o'xshashli Uyg'ur masalasi o'rtaga qo'yildi. 16-kuni, undan burun 14-kuni Amerikaning davlat televiziyasi Columbia CBS televiziyasining muxbiri Simon Apandi Rossiyaga berib Kreml sarayida Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin bilan suhbat o'tkazganda Tayvan degan masalan söz başlaş yoki ziyoratni boshlashdan avval eg'izga oladigan nima deydi bir topolmay qoldim kechiralar. Oladigan Tayvanda eg'izga ep bo'liblar, shuning kayindilar. Uyg'ur degan millatni tanimsan dedi vatandosh. Uyg'ur degan millatni tanimsan dedi. Endi bugun mushak keldik. Endi Rossiya Jungo munosabatini bo'ldi qiziqimiz bugun yana sizlarga. Bugungi Rossiya Jungo munosabatini so'zlaymiz. Hazır eşeman çoğunquriyadi ekan bugun Li Muyangning shu vaqtda so'zlagan so'zini bugun anglab chiqdi vatandosh. Hatta Jungo Kompartiyasi mushu kunda Rossiya Ukraina urushi bo'layotganda bu tarafdan Ukrainaga harbiy qurol yordam berib, o tarafdan nimaga? Rossiyaga harbiy qurol yordam berib, o tarafdan Ukrainaga harbiy qurol yordam bergan ekan. Qaysi şekilde yardım berib Ukrainaga deseniz, Polshaga eksport qildigan Jungoning tovar mallarının qatorida
Hemmisi degidek. Ademsiz aeroplanın bütün şekli ve kurulmuş tekniksi ve onu yasaydıgan esbablar, materyallardan datıp Polşa'ya yollap, Polşa Ukrayna'ya ver. Bir yerde o Ukrayna için can koydurup atkanı yok Xitay. O Rusya ile apak çapak bulup ben sen bile ebili dost bilen davatkanı yok Xitay. Xitay hili yerliki bilen Xitay tülküliki bir yerde rol oynaydı kallıkını Rusya mı bilip durdu, bütün dünya bilip durdu. Bugün Amerika mı bilip aldı bu Xitay diyen millet ve Kompartiyanın nimikelliğini bilip aldı vatandaş. Hem o taraftan Ukrayna'ya yardım verip, hem bu taraftan Rusya'ya yardım verip, maksat fakatlı bir. Avrupa'nın uruş, otu işçiği selip koyuş. Şu arkalığı paylanış, nep alıdığandın nep eliş. Ya ki takı çıkıverip, yol bassın uruşunu görüş. Mesela gel. Meyli Ukrayna, meyli Rusya, kırgınçılık kılamdı. Çünkü için bu berber. Bugün şu mesele paş bulup, Allah kaçan paş bulup, oturuğa çıkıp boğan gep. Tünügen cüngü fıralarını Rusya'dan qoğlu digininizi tek Rusya keçikip, üzünü tutuvelip, eğir besiğlik kılıp, tünügen gücü aran kilerligen gep eden. Mekvede hazır Rusya'nın televiziyası, Kreml sarayı yakın. Mesela Şanghay'da neşir kılınan Gwencaca, Küzetkiçiler geziti, Beijing'e Cunanxa'ya yakın. Şu noktada mesela Rusya'nın televiziyası, o tipi, bu Qaraganda şahsi de göründü ameliyatda. Prezident Vladimir Putin yakın turduğun televiziya, o Cungo doğrusu tankıtlar, Cungo 100 öğrediği degen sözünü oturup götürüp çıkan matbuat. Onundaki Şanghay'daki küzetkiçe Gwencaca degen bu, matbuat arkalık götürüp çıkıp, Rusya, Vladimir Putin bizden Cungo'dan 100 öğrediği degen sözü götürüp çıkan gep. Demek Allah kaçar. Bir ikinci bir yol bilen sen bu işini o kılıvatıdı bu işte bu kılıvatı dediğin sebebin üzerine ot tıkıvatkan üzerine baş kılıvatkan devlet sen hey Cungo. İkinci ayının 13. gün Amerika Koşmuş Ştatları Devlet Mahkemesi organ torbiti Cungo, Cunhua Halk Respublikası 3 adı o. Cungo, bunun için bu devletin ismi Cungo. Oturdaki devlet, Sadiçin'in içindeki devlet. Yani şu Cungo, müşina kılıp Rusya, Cungo münasebetini. Muşu derecede buzdi, ya ki buzdi demeyimiz bunu. Sen mukarar bunu kılırsan, şuna kılıdığın devlet sen Cungo. Yani onundan başka sebeplerini koşkandı bir gün. Cungo, Rusya münasebetini muşu dereceye yetti. Tünigen Sergey Shoigu, Rusya Federasyası Bexaterlik Komiteti'nin müdiri. 28. günü Cungo'nu ziyaret kıldı. Doklad yetkizildi dedim ben sizge iki jığının Saudi Arabistan söhbeti Amerika-Rusya, İstanbul söhbeti Amerika-Rusya, muşu iki söhbetin dokladını tayyarlap, Reis Xi Jinping'e eğitti. Tünügün biz teselli edik, teselli. Endi qanday qilamiz? Cungoluk efendi iş muşundaqken, tarix muşundaqken, yani biz Amerika bilan bir noqtaga keldik. Bu işte muşu yusunda hal qilamiz, muşu yusunda hal qilamiz. Siz ham bunga shu yusunda qo'shilasiz. Deydigan mazmunlarni Jungo Kompartiyasiga teselli berde desiniz bo'ladi vatandosh. Ayda desak bo'ladi. Mina desak bo'ladi. Endi sizlarga boshdan bana qarang ama gap yana bir o'qiydi jumoqlab turing. Bundan keyin mesela Saudi Arabiya Riyad'da o'tkazilgan Amerika Rusya suhbatida 4 nokta ortak tunuş. İkincisi, bundan keyin ortak geopolitikalik menfaat meselesida hamkorlashib Rusya va Ukraina to'qinishini masalalarini hal qilishga yo'l tuzlaymiz. Geopolitika degan so'z sizga ma'lum rayon xarakterli. Mesela Avrupa'da Ukraina meselesi, mesela Cungo münasebetlik Tibet meselesi, Uygurustan meselesi gibi. Muş meselelerin hepsi geopolitiklik meseleler vatandaş. Muş meselelerde yol tuzlaymiz, kol tutuşup işleymiz. Andın çoğu yendim degen bir cümle. Amerika, Rusya,
qo'sh taraflik munosabatlarga ta'sir ko'rsatadigan omillarni hal qilamiz. Bugun Uyg'uriston masalasi Amerikaning qo'lida. Rossiya masalasiga Rossiya bilan bo'lgan munosabat ta'sir yetkazib deb keldik. Uyg'uriston masalasi Rossiya bilan Xitoy o'rtasidagi masala. Rossiyaning Xitoyga, Jungoga mustamlika qilib berish masalasi yordam qil. Sevimli Amerika bizning da'voyimizning negizi, siyosiy da'volarimizning negizi mana bu yerda vatandosh. Uyg'ur xalqi o'zidan qurgan davlatini asli keltirdi, yordam qil dedi. Endi hozir ikkinchi bir nimani abzasqa to'g'rilab kelib sizga buni qo'shib qo'yay. Bu qo'shib qo'yganimiz nima desangiz, hozir avval iqtisod to'g'risida gapni deylik. Iqtisod to'g'risida gaplar mana qarang. Tamojli beji qarab turang. Paychak bozorlarini paralliq qilib qo'ydi. Jungo paychiklari ham g'azab, ham hasrat bilan Amerikani tanqidlab, urush qilamiz deyishdi. Mavzuda xabar 3-oyning 1-kuni Vanvitor betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump yana ko'paytib 10%lik boj Jungo tovarlariga boj qo'ydiganligini e'lon qilgandan keyin Jungoning Shanghai, Shenzhen, Hong Kong bilan cho'ng shaharlar bor. Paychak bozori uchun aytganda katta shaharlar bor. Hong Kong shaharlarida paychak bozorida 2-oyning 28-kunidan boshlab baho tushib ketdi. 2-oyning 27-kuni e'lon qildi, 2-oyning 28-kunidan boshlab paychak bozorida baho tushib ketdi. Amerika matbuotlari xabar qilib bunda ko'rsatdi. Jungo paychiklari kechiringlar, qaqshashga boshladi. O'xshash mazmunda mavzular tor betlarga chiqib, to'rbatchilar fikr qoldirib, Amerikani tanqidlab, Jungo javob qaytarishi kerak. Urush qiladigan bo'lsa, bizmo urush qilamiz. Masalan, Amerika urush qiladigan bo'lsa, bizmo urush qilamiz. Bu yerda Amerika hozir so'd urush qilyapti desangiz bo'ladi. Tamojni beji qo'yish bu. Bular hozir bu urushni boshqa urush kengaytib so'zlayapti Jungoning talvalari. Amerika urush qiladigan bo'lsa, bizmo urush qilamiz deyishdi. Va shunday fikr qoldirishdi. Tahlilchilar bunday ko'rsatdi. Jungo Amerika qaytirib beray desa, qaytirib zarbi beray desa, kechiringlar. Qaytirib zarbi beray desa, zarba bag'idek dastak yo'q. Mana bu chataqganda ya iqtisodiy jihatdan dastak yo'q, Amerika zarb beraydigan, ya siyosiy jihatdan dastak yo'q, Amerika zarb beraydigan. Dastak yo'q. Yetarlik dastak yo'q. Yaqinda chaqiriladigan ishga qurultay iqtisodni rag'batlantirish siyosatini o'ttirg'i chiqarishi mumkin. Shunda siyosat o'ttirg'i chiqargandimi, bozorni jonlantirishga ishonch yo'q. O siyasetni yo'l qo'yib boqadi, bu pulni chiqib bankadan qo'yib berib boqadi, bozorni to'liqlab boqadi, ehtiyojini o'stirib boqadi yoki sun'iy holda. Hech qaysi bu chora emas. Jungoning navbatdagi iqtisodiy uchun bunday chora yo'q. Hal qiladigan chora yo'q. Amerika ovozi xabar qilib bunday ko'rsatdi. Prezident Donald Trump 2-oyning 27-kuni yoki 2-oyning 5-ida Jungo tovarlarga 10%ning tamojini beji qo'yishni e'lon qilgandan keyin 2-oyning 1-kunidan boshlab avval qo'yilgan 10%lik tamojini beji ijro qilindi deylar. Endi 3-oyning 4-kunidan boshlab yana 10%lik tamojini beji hisoblab bo'ldi-ku 45%. Jungo iqtisodi o'sha kunda turganda sizdan to'laydigan bejingiz 45%. Jungolik hukumati. Buni hech kim sizga majburlayotgani yo'q. Hech kim mushuna qilay deyotgani yo'q. Amerika Qo'shma Shtatlari qo'yayotgan boyni o'zingiz keltirib chiqargan Jungo kompartiyasi. Buni o'zingiz javobgar bo'lishdan boshqa ikkinchi bir yerda buni javobgarni izlab topolmaysiz Jungo kompartiyasi. Bu endi bu tamojni beji qo'yish, Jungo bilan Amerika o'rtasidagi munosabatni bu darajaga ekilish, bir de bu iqtisod, bir de harbiy ishlar, ya'ni undan boshqa kishilik huquq,
Muş işlerin hemmisi bu şunun işide. Şunun için siz buna cevap verirsiniz. Özünüzden başka adam cevap veremeydi çünkü Kompartiyası. 5. ayının 4. günden başlap 10% tamojna bezini köpeyt koşuduğallıqını ilan kıldı. Bunu koşkan tamojna bezi 20% yetti. Avval 10% bilen keyinki 10% 20%lik tamojna bezi yetti. Şu derece götürüldü. Cungo'ga kadem besim işletti Amerika Koşmuş Ştatları. Diyen gel. Bu haberden tesiri uçurğanda Cungo'nun çoğun şehirlerde payçekten bazı düşüp gidip, baha düşüp gidiş 2%'in 4% gücü götürüldü. Hong Kong payçek bazarı da baha 3'te 38% düşüp gitti. Mutaxassislarning so'zlaridan naql keltirib xabarda mundaq ko'rsatildi. Prezident Trump birinchi mezgil vazifa o'taganda Jungoning sodadagi tangsiz lekin hal qilish niyatini niyatining yo'qligini bilib yetib. Avval 4 yil prezident bo'lib turgan vaqtda prezident Donald Trump qarab baqsa, mush tangsizlikni sodadagi qizil raqam, sodadagi ta'tiri farq, sodadagi aqliy mulk masalasi, sodadagi Amerika shirkatlarining Beijingda avorchilikqa uchraganligi masalasi, mushularni o'tirg'a qo'yib qarab baqsa, Jungoning mushu masalalarni hal qilish niyati yo'q bo'lganligi uchun shu vaqtda Jungoga bojni oshirib qo'ygan edi. Yoki texmi eg'ir boj qo'yaman deb va'dim bergan edi. Ayni vaqtki prezident Donald Trump, bugungi prezident Donald Trump vatandosh. Jungo qaratqanda prezident Trumpning Jungo qaratgan siyosati hamda bundan ekan hech qanday o'zgarish bo'lmaydi demakchi. Keyingi yenish mumkinmi? Mushu tamojna beji ve başka qattiq besim şekillik siyasetlerini boş yetişi mümkünmü deydigan gap so'zlar qarta aytganda prezident Donald Trump'ning navbatdagi Jungo qaratgan siyosati hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Tuzilgan siyosat mohiyati shakli bilan ijro qilinadi. Kuchaydiki prezident Trump'ning Jungo siyosati herkes acizlab qolmaydi. Taki Jungo ayya Vadamayya degiçe. Siyaset, qattiq siyaset, besim, bu şunda işletimiz. Kaçaniki Jungo çidiyalmadım. Ayya, vadamayya degiçe boğa arlık. Hem de ayya ola vadamayya degen tüveydi o vaxtı da o. Kızıl bayrak yer güçlüydü o. Rusya'da, Kreml'deki. Bolşevikler Partisi'nin bayrağı yer güçkendik. Bakatım Beijing'de Jung'dan kayda. Jungo Kompartiyasının qızıl bayrağı yağı düşüdü. Yani şu vaxtda Jungo Kompartiyası ayya, vadamayya deydi ayya. Amerika'da prezident Donald Trump'dan Jungo qaratgan siyosati amaldan qoldirish, ojizlashtirish emas, yumshab ketadigan ishmi yo'q. Hamda buning Jungo'da zarbi beray desa, zarbi beradigan kuch mi yo'q, destek mi yo'q, siyoset mi yo'q? İktisat mı yok, hiç mi yok? Sen 40 yıldan beri Amerikalıkla aldap geldin. Neyimi bile aldap geldin? Bir hızlı gel. Ben özgürlük hasıl kılımın, demokratik durmuş götürümün, demokratik tüzümlü yol koyumun, birinin kayından biri. Aldap geldin Amerikan'ı, Jungo'nun bazırı bilen aldap geldin Amerikan'ı. Mesela 13. Kurultay 87. yıl açılgan. Demokratik şuvarlarını taz götürüp çıktı. Jungo'da zor özgürlük buldu dep qarab tuttuk şu vaqtda biz vatandaş. Neydi ne? TMV qaz götürülübedi, siyasetme tügüdü. Şunu götürüp çıkan adamlar bir-birlep türmüge taşlandı evet. Yani kütüpbaqda Amerika Qo'shma Shtatlar hozirgacha. Kütüpbaqda Jungo'da özgürlük, demokratik siyaset, demokratik siyasi tüzüm islahatı mutlaq mümkün emas. Hugo Wang degan hozir tahlilchi, o qaysi bir Amerikada institutda tadqiqotchi ekan, tunigan bir parcha maqola yozibdi Amerika ovoziga maxsus tonga Jungoni ayvashga keltirishning mumkinchiligi yo'q.
demokratiyaga chaqiriq qilishning mumkinchiligi yo'q. Enaga faqat yetib keladigan bir xil shakllik zo'ravonlik, furodan keladigan zo'ravonlik, xalqning namoyishdan keladigan zo'ravonlik. Churak mashina deydigan shofirlar yaqinda 1 million kishilik namoyish o'tkazdi vatandosh. Yani Xitoy tilida nima deydi? Shaholiyodan deydi. Yani o sözmü söz tercüme kılsın, qo'rqib ketib, çatırıqdan tuxum tushib ketdi degan gap o'tadi. 1 million kishilik namoyish. Tizli besqitdi, lekin churak mashinaning shofirlari 1 million kishi namoyish chiqdi. Hozir ham Jungo jamiyatida bu kamayyapti. Hozirgi Jungo jamiyatini xarakterlasangiz, baholasangiz, nima desangiz, hozirgi Jungo jamiyati, jamiyat a'zolari bir-biriga ziyonkashlik qiladigan jamiyat. Davri boshlangan jamiyat. Masalan, A kishi B kishini chaqib qo'ydi, B kishi E kishini chaqib qo'ydi. Ashlarni chaqib qo'yish, chaqishga hukumat tizim majburlaydi. Kishilarning ichiga ziddiyat soladi. Kishilarning ichiga manfaat to'qinishi soladi. Masalan, tahdid soladi. Har inson sifatida qo'rqib yurganda o'zining qarindishini, do'stini, yurtdishini va tandishini apırıp setiyi verdi. 15 koyğumu, 10 koyğumu setiyi verdi. Bu cemiyetini fuqarolar ve cemiyet a'zolari bir-biriga ziyonkashlik qilish bilan mavjud bo'lib turgan Jungo jamiyati deb ataymiz vatandosh.